Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarim, aziz obunachilarim, aziz ulug'liklar, ham yurtlar, ham shaharlar, musofir yurtda yurgan yurtdoshlar. Sizlar bilan men Jasurbek Jabborov. Bugun Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahrini 23 maktab Sayilgoh ko'chasi bilan Oqtepa ko'chasini tutashtirib turuvchi keyingi navbatdagi remont bo'layotgan, ta'mirlanayotgan Al-Xorazmiy ko'chasini hozir videoga olaman. Mana Al-Xorazmiy ko'chasi. Bu tumani Oqtepa ko'chasi va Sayilgoh ko'chasi bilan o'rtaliqda joylashgan Al-Xorazmiy ko'chasi. Mana ko'cha remontga tayyorlanayapti. Ta'mirlash ishlariga. Yo'llar bir tekis qilib tekislanayapti. Inshaalloh xudo xohlasa navbati bilan bir haftalardan keyin asfalt yotqizilsa kerak. Asfalt qilishga tayyorlanyapti. Oldin yerda bir tekis qilib podvoryni olib turib tekislayapti. Nasibsa bir tekis qilib ustidan asfalt Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog'liklar yaxshimi? Charchamasdan Al-Xorazmiy ko'chasi asfalt remont qilishga remont ishlariga tayyorlanyapti. To'g'raymizdan kelyapti. Bu zulam ishlar ham ishlab. Assalomu alaykum, aka yaxshimi? Sog'liklar yaxshimi? Charchamasdan ana azizlarim, ko'ryapsizlar ish jarayoniga. Demak, aziz bulung'urliklar, aziz obunachilarim, ko'chalarni videoga olayotgan bejizga ketmayapti ekan. Xudo xohlasa mana asta sekin ko'chalar remont bo'layapti navbati bilan. Mana bu ko'cha Mayna Hasanova ko'chasi. Bu Al-Xorazmiy ko'chasi. Mana yo'llar bir tekis podvoryni to'g'rilanyapti. Bilmayman yoki muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonov Mirziyoyevni kelishiga qilinyaptimi? Menimcha shunday shekilli. Asfalt qilinadi. Uni ustidan shebenka to'kilib, shag'altosh to'kilib, keyin ustidan asfalt tortiladi. Nasib qilsa inshaalloh. Ana asta sekin Al-Xorazmiy ko'chasidan hokimiyat prokuraturasi ko'chasiga chiqayapman, Oqtepa ko'chasiga. Bizlarda o'zgarishlar ko'p, ba'zi obunachilar, ba'zi yurtdoshlar, hamyurtlar, juda ko'p joylar obod bo'layapti, yangi inshootlar, binolar, zdaniyalar qurilyapti. Shu bilan bir qatorda ko'chalar obod bo'layapti. Oqtepa ko'chasiga chiqdi. Al-Xorazmiy ko'chasi. Asfalt qilinishga ta'mirlash ishlari uchun tayyorlanyapti. Oqtepa ko'chasi. Aziz obunachilarim, video yoqqan bo'lsa videoga bittadan like bosib, kommentariy bosamiz.